Shunchaki ahmoqlik qilma, uni sevib qolma demoqchi edim. Aks holda ishonaver menga. Buni aniq davosi yo'q. Bu borada hech nimani bilmaydigan kishini maslahati. Noto'g'ri, bu haqda har doim kitoblarda Chindan, o'qiyman. a? Bo'lmasam-chi? Qoyil. Yoki sevgi komediyalarida ko'raman. Nima demoqchiman? Sevgi biz uchun emas, oshna. Buni sen qilayotganingdan xursandman. Buning uchun atayin meni tanlading, shundaymi? Ha. O'ylashimcha ikkimiz ham sal telbaroqmiz. Ahvoling qanday? Ajoyib. Hayotim davomida o'lib borardim. Hozir esa barcha tiriklardan ham tirikroqman. Drakulaga aylanmoqchi emasdim. U yerda pastda. E'tiboring uchun deysanmi? Men o'sha holatni romantik deb o'ylayman. Ko'zingni yum.